Assalomu alaykum. Superboksga man chaqirildim bugun desam bo'ladi. Ke. Mana shu qizchani kim eslaydi? 500 ming so'm yutib olgan. Bugun man chiqyapmanmi, internetdan chiqmayman. Chiqasiz. Chiqyapman oldingdan. Har dam chetdan nimadir ko'rinib turadi. Chetdan nimadir ko'rinib turadi. Siz Yana qanaqa? Chaqirib, yana yutib olaman deysanmi? He, nimadir pamuk ushlab turgan bo'lasiz. Mana bunaqa qilib. Mani rasmim ko'rinib turar ekan har doim. Bugun bu qizcha emas, endi opang o'ynaydimi endi bugun? Ha, bugun opasi o'ynaydi. Opang ismi nima edi? Iroda. Iroda. Bugun Irodaxon o'ynaydilar. Qani, nechi pul yutib oladi? Nechi pul yutib oladi o'ylaysan? Bilmayman. Kim omadli? Amina. Omina omadlimi? Bo'ldi, endi tanlaymiz. Bular bizdan ikki pachka xarid qildilar, yana ko'rsataman. Tanla. Iroda? Bemalol. Aniq shu o'ylab ko'rib tanla. Shu, ha? O'tirgan. Mana shuni tanladilar. Mani Instagramda ko'rsatib turasanmi? Mana shu rasm turgan, o'rtadagi rasm turgan. San chiqib kelyapman, ha, shuni. Chetda bitta qora xilman sizga mana shu dumaloq qarab turibdi. Necha pul yutdim deb o'ylaysan? Pul yutib olding lekin. Necha pul yutib olding? 500. 500. 500 ming yutib oldim deydi. Sanaymizmi? Sanash bilasanmi? Sanatchi, necha pul yutib olding? Voy. Sana. 55. 55 ming? Ha? Yaxshimi? Hmm? Zo'rmi? Kim senga 55 ming beryapti? Shi. To'g'rimi, shundoqi? Nima qilasan 55 ming? Man 500 ming 10 ming olsam kerak. Bilmayman, nimaga ishlataman. Nimaga ishlatasan? Pampersga ishlatasiz. Pampers. Keyingi safar bunga ham qo'shib narsa. Pampers olsang, keyingi safar chiqsang, kattaroq pul yutib olasan, ha? Man ko'p tanlayman. Sen ko'p tanlaysan. Man 10 tali yutaveraman. 10 tali yutaman. Sen keyingi safar sen tanlaysan. Keyingi safar oyingga aytsang, oying to'rtta olsa, bittasan tanlaysan. Ha. Bo'ladimi? Kelishdikmi? Kelishdikmi? Qachon chaqirasan? Bilmayman. Qachon chaqirasan? Qachon pul yig'asan? Pul yig'madingmi? Yakshanba kuni chaqiraman. Yakshanba kuni chaqir. Yakshanba kuni Omina uchun 100 dollar qo'yib kelaman. Topasan. Okey? Ha. Kelishding? Man amakili pul qilib qo'ysangiz chetga. Bo'ldi. Belgilab qo'yaman, topasan. Bo'ladimi? Ha. Har doim Hozir chetga hozirgilar mana yosh o'stirib kutgan. Ana qo'yib qo'yamiz. Man chetga qo'yib qo'yaman. Belgi qilib qo'yaman. Surib qo'yib qo'yaman. Man chetkaroq surib qo'yaman, sen topasan. Tamom. Kelishdik. Katta o'zi biznes ledi bo'ladi.